Allohga aytaylik iltijo qilib aytmoqchiman. Ilohim bizga marhamatini hech qachon kam tutmasin. Ilohim mana shu qancha bizga shu o'zini marhamatini berayotgan bo'lsa, o'zini berganini beraversin. Hech qachon bizdan chetda bo'lmasin. Amin. Allohu akbar. O'zbekistonda nima uchun madaniyatimiz qadimiy deb savol menga bersa, men aytardim. Avvalambor dinimiz tufayli. Din İslam dini bo'lmasa, bizlar hech qanaqa bunaqa madaniyatga ega bo'lmasdik. Xalq qachon xalq? Uni ma'naviyati bo'lsa, uni qadriyati bo'lsa, uni muqaddas dini bo'lsa va o'ziga xos, o'ziga mos ming yillar davomida shakllangan tafakkur va e'tiqodi bo'lsa, ongi bo'lsa, iymoni bo'lsa, bu bo'lmasa agar hech narsa bo'lmaydi. Bunaqa joylarni aynan mana o'zini har qaysi nuqtasida bu ma'no bor. Mana bu masjid. Agar shuni tarixini qayerdan nusxa olganmiz, qayerdan eng muqaddas O'zbekistonda bugun katta bir obro'ga ega bo'lgan masjidlarni hammasini bir qismini, bir joyini, bir yozuvini olib kelib shu yerga olib kelganmiz. Har tomonlama hech narsani ayaganimiz yo'q. Kim uchun? Mana shu yerga kelib, mana shunday muqaddas joyga kelib, avvalambor to'at ibodatlarini bajaradigan mu'min musulmonlar. Avvalambor shu nafaqat Toshkentda yashayotgan, atrofda aytaylik musulmonlarim xohlagan paytda mana shu yerga kelib to'at ibodatni shu yerda qilish. Men shaxsan prezident bo'lib o'zimni burchimni bajargandek bo'laman. Eng muhimi, odamlar rozi bo'lib yashayotgani sababi nima deb mendan so'rasa, men hech ikkilanmasdan aytaman. Allohni buyurish. O'zi asrayapti, o'zi ochib beryapti bizlarni yo'limizni. Ertalab odam turib pok bo'lib so'rasak davlat. O'zing ber, o'zing asra, o'zing saqla desa beradi.